Do'mbrobodga kelganman, Jo'burga. Vannalarni ko'ryapsizlarmi? Bu shunaqangi kattaki, faqat uchastkadagilar qo'ya oladi buni. Chunki kamdan kam holatda domlarda bunaqa kattalikda vannalar bor. Полный mana unitazlar. Смеситель lar. Hamma brenddan bor, hammasidan. Bemalol topsanglar bo'ladi. Mana Choko, Moko, Jobo, Pobo. Mana figurani qaranglar, ajoyib. Ajoyib dizayni. Hop. Shkaflar, подвесной. Har xil mana bunaqa mebel sifat, rakovinalar, hamma narsa bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu yerda har xil rangdagi hovlilar uchun, xonalar uchun, даже kafrizga ham moslab Narda grey degani ham bor ekan. Narda grey rang. Bemalol bosib olaverasiz. Narda grey mana bu anaqa bunda blue такой. Mashinalarimizni yangi rangidanda. Keng assortiment. Do'kon bor-ku. Shunaqangi katta. Hamma narsa topasiz. Uzunligini ko'ryapsiz. Hamma narsa topasiz. Mana смеситель larni zo'rlari. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, pastda opsiyalar nomerligini qoldiraman. Masalan, sizga yoqqan narsani shuni skrinshot qilib olsangiz, mana shu videoda bemalol jo'natib, narxini so'rab olsangiz bo'ladi, Telegramdagidan yozib. Mebel ichida barusiz yuribdi, nima gap? Keng assortiment ko'rib turgan. Hamma narsa bor. Спокойно, bemalol shoshmasdan olaman, чтобы sizlar ko'rib olishinglar uchun hamma набор larni. Xo'p, набор lar mana donalar ham beriladi. Ko'rayotganlarda donalar ham sotiladi, komplektda ham sotiladi. Bemalol. Lekin donalab deganda u narxini otib anaqa qilib yuborilmaydi. Chiroyli narxlarda qilib berishadi, xudo xohlasa. Mana bu ajoyib. Qanaqa bu? Nimaga? Biladiganlar kommentariyaga yozib yuboradi. Hop. Sovun набор lar. Do'konni полный aylanib chiqyapman, чтобы sizlar bemalol ko'rib olishingiz uchun tapir tipir qilib sumka qilib tashlagandan ko'ra. Hop. Endi mana qarang. Ikki xil rangi bor ekan, qizil qora. Mana bu jakuzilar ham bor ekan. Даже domga tushadigan variant bular. Domga bemalol tushadi. Tushishlar mumkin. Угловой da. И bu yoqda yana boshqacha dizayn. Hammasini spikerlari bor, ko'rib turganlar. Bemalol bosh qo'yib yoki такой danchani olib. Спинка ga ahamiyat berdim. Mana yopishadigan ekan. Chiroyli qilib qo'yib. Shkaflar. Hop. Endi mana bu yoqda keladigan bo'lsak, bu yoqda qo'yish kerak, og'a. Hozir olib bag'riyotdilar. Hop. Simi anaqalar bor, endi rakovinalar. Keng assortimentda. Ajoyib ranglari ham. И mana bu trendga chiqqan rakovinamizni ko'rib turganinglar. Ikki xil rangida, ikki xil dizaynda. Har xil. Joninglar sog' bo'lsin. Hammaga manfaatli kontent qilishga harakat qilamiz. Boya aytganimdek, hamma narsani narxlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlikni qoldiraman videoni описание sida. Bemalol murojaat qilib, aralash обзор nomidan chiqsanglar, ma'lum bir скидка lar qilib berishadi balkim. Balkim доставка lar qilib berishadi. Kelaverasizlar. Pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar, xudo xohlasa, bu videoni yaqinlarga jo'natib qo'yinglar, o'zlariga kerakli bo'lgan narsalarni sekin ko'rib xarid qilishligi mumkin. Manzilimizda Do'mbrobod, shunda ikkinchi etajda 292-do'kon. Hop, eskalatordan chiqqaninglarda bo'sh keng assortimentda bunaqa. Shunday eskalatordan chiqasizda ikkinchi etajiga. To'g'rida mana bu yoq lustra bo'lsa, chap qo'lda Jobo texnologiya, итальянский texnologiya. Hovlilar uchun ham narsalar bor. Keng assortiment, anaqa dushovой kabinalar bor. Charchamanglar, aralasha zo'rdan uzoqlashmanglar. Hammaga manfaatli bo'ladigan kontentlarni qo'yishda men davom etaman. Hammaga rahmat.